Matiz gelik dizayn o'zi tayyor bo'ldi. Hozir nastroyka olib chiqamiz bu farani. Xudo xolasa yaqindan ko'rinishi mana bitta obzor qilamiz yana. Bu oq yonib turadi, poworotda shu oranjiyga o'zgaradi rangi. O'rtasida 2.5 dyumli linza bo'ladi. Yon chetlari ham oldiga bo'rti chiqib turadigan 3D variantda bo'ladi. Bu yerda nakinka emas, ko'rayotganingizdek tekis-tekis konturni bo'lib turadi. Hammasi bir xil proporsiyada, mana bu ko'rayotgan kontur edi. Bitta yorishini ko'rasiz hozir. Yoqor bilishlikni. Bilishligimizda 4300 tali lampa bo'ldi. Sekin qizib, rangi sarg'aydi, ko'rayotganingizda. Mana effektlari har doimgidek shikarli bo'ladi. Dalni variant. Sado, dalni variant ko'rasan. Uzoqdan olamiz hozir. Ana nur bo'lib tushib turishlari mana shu. Xudo xolisa katisasi zo'r. Kimga kerak bo'lsa Bixinon biletlar kelasizlar. Bixinonlarimiz ham kelgan. Garantiya bilan qilib beramiz. Xudo xolisa. Nurini qaranglar, qanaqa turishi. Moshnilari bir ikisini onu. Xudo xohlasa kelasizlar, garantiya bilan qilib beramiz. Sizlarni kutib qolamiz.